hozirgisi muvaffaqiyat tugadi. Bu uzun pasdan keyin buyog'i endi ichkariga yurish bo'ldi. Lekin e'tibor bering, bir mana o'yinda chizmalar paydo bo'lyapti. O'z chizmalar bor. Buni yaqqol ko'rsatib, o'z uslubini kerak daqiqalarda o'yinga tayyorgarlik chizmalarini sinovdan o'tkazishga intilayotganlik futbolchilarni shunda ko'zga tashlanib turdi. Bu yaxshi. Hakam darvozabonga tezroq to'pni o'yinga kiritish baribir. Topni Surxon o'rtada ushlab olib yaxshi o'tib ketgandek ko'rinyapti, lekin Olimpikda mana yaqinroq bo'lyapti va ular hisobni ochishi mumkin edi. Qanday vaziyatdan foydalana olmadi hozir Olimpik futbolchisi? Bu deyarli 90% imkoniyat edi. Qanday imkoniyatdan foydalana olmadi Alisher Odilov? Mana qarang, o'yindan tashqari holat men nazarimda yo'q edi. Ajoyib kombinatsiya, hech qanaqa ofsayt yo'q. Shunchaki topni darvozaga to'g'rilashning o'zi kifoya. Mana qarang, mana shu holat. Oh. Abdumajidovdan Mirsaidovga qarab ketdi top va yuziga tegdi. O'z vaqtini kutyapti. Top uzatilgan paytlarda sheriklariga qaytarish qiyin bo'lyapti va Surxonning hujumiga e'tibor bering. Asilbek Jumayev tepib ko'rdi. Kimdir kelib ursa, juda tepib ko'rdi, qarang. Darvozaga emas menimcha. Mana. Darvozaga emas, bu o'sha sheriklariga va yoki rikoshet yordamida darvozaga to'p kirib ketilishi mumkinligini his etib niyat qilib tepgandi Jumayev. Oyoq qo'yinaldi, Sherbotayev qo'ydi, buzdi. Masdan bo'shliq bo'lsa-da tep ko'rdi. Do'stlar, mana qarang, Doston Tursunov qanday bitta harakat bilan o'tkazib yuboryapti. Mana shu joyda borsa bo'lardi. Himoyachim deyarli Buxoroni Bruno hisobida mag'lub etdi. Nefchi Nasaf Farg'onada ayni daqiqalarda o'ynamoqda. Olimpik Surxon o'yinini birgalikda kuzatyapmiz. Turni ertaga Metallurg va Turon o'yini yakunlab beradi. Budun Qasanov 27, Asilbek Jumayev 55, Shohjahon Sultonmurodov 66, Behruz Shaydulov jamoa bosh murabbiyi. Darvozabon topni o'yinga kiritadi, shoshilmaydi. Hakam esa VAR bilan suhbatlashib oldi. Hammatta ko'ramiz. Yo'q, undan oldingi vaziyat burchak zarbasi, bu xavfli o'yinmi yoki yo'q degan savolga javob qidirilyapti. Xo'p, o'tkir burchakda. Endi Surxon o'yinchisi ham egildi. Mirsaidov oyog'ini ko'tardi. Hakam bu vaziyatda Surxon o'yinchisi egilib topga intildi deb baholab biroz oldin ro'y bergan holat, mana bosh bilan zarba. Mana darvozabon ulgurmagandi, ustundan qaytdi top. Ana endi Rahimjonov uzun pas berdi, mana imkoniyat, zarba, gol! Olimpik yuqoridan top oshirilgandan keyin hujum bartaraf etilgandi deyarli mana shu joyida. Chalqib qolishdimi hakamga qarab himoyachilar. Mana markaziy hujumchi. Do'stlar, bu yerda yana bir marta ko'ring. Ha, Surxonning hujumi, kurash. Sayyid Azamat kuch ishlatib mana ishlatdi. To'pni oshirish ham mumkin. Yuqoridan ko'tardi, havoda kurash kechdi. Zarba bilan tugadi. Biroz oldin Muxtorov tushganligi haqida aytib o'tdim. Farrux Muxtorov 21 raqamda o'ynagan Muhammad Aziz Ibrohimov o'rniga safga qo'shildi. Biroz noqulay. Mana xatti-harakat amalga oshirgan ekan va qochib ketdi oyog'idan. Bu orada Olimpik bosim uyushtirdi va ikkinchi golga qarab borayotganda hujumda fol. Bochi ulgurmadi, himoyachi oldinroq topga yetib keldi, keyin esa topga tashlif edi bu.
Mana shu vaziyat. Mana qoida ham buzdi. Professional futbol ligasi rasmiy saytidan bilib olishlar mumkin. Va hisob barobar do'stlar. Mimili top uning oyog'iga kelib mana va bu gol bilan tugadi. Jarimadonchasi tomon zarba bo'ldi va tekkan bu yerda tegib qolmagan top yo'nalishini burgan Shaydulovning zarbasini Nemeli golga aylantiryapti. Tegib qolgandek ko'rindi birinchi taassurot, lekin u mana intilib topni darvozaga burgan. Bir tegish bilan topni darvozaga yo'naltirib hisobni tenglashtiryapti. Menimcha ofsayd yo'q, bu yerda toza Yana bir marta ko'rishingiz mumkin. Boyagi zarbani qilib olib jarimadan chas tomon kirib kelyapti Muxtorov. Darvozabondan o'tkazib ulgurdi. Zarba yo'llandi. Hujum davom etdi. Olimpik yaqinroq kelgandi golga. Bu safar top qaytdi Bo'riyev jarimadan chas yaqinida zarba berdi. Himoyachidan qaytdi Nemili. Mana shu holat. Topsiz ekan, top darvozabonga borgan ekan, menimcha to'g'ri qarorga keldi. Xullas Surxonni birinchi davradagi o'yini ham yig'ilgan ochkolar, ham ko'rsatilgan o'yin, chiroyli gollar, tanlangan legioner Nemeli haqida aytayapman, murabbiylar shtabi. Bu Surxon uchun futbolchi yiqildi. Yana qoida buzildi deb topyapti. Behruz Shaydulov qoida buzganligini hakam e'tirof etib hushtak chaldi. To'xtandart. Ammo Sidiq yuqoridan ko'tardi darvozabon to'pni urib yubordi. Burchak zarbasiga ham ruxsat beryapti hakam. Olimpik oxirgi daqiqalar. Abdumannopov top yuqoridan yetkazildi va hozir darvozabon to'pni ushlab oldi. Menimcha endi chaladi hakam. Larga ega bo'lgandir, lekin o'yin davomida Surxon munosib o'ynadi. Olimpik ham yaxshi taassurot qoldirdi. Olimpik doimgidek. Surxon ham bu mavsum har safar bo'lgani kabi zo'r o'ynadi. Barobar do'stlar, durang ochkolar bo'lib olinyapti. 59-daqiqada Temur